Молодец, qo'llaring dard ko'rmasin. Qo'llaring och qolmadimi? Yasha, yasha. Ey so'ta qiz, nima o'tiribsan? Tur, ish qil. Aka, qaysi daraxt tagidan uxlay? Ha, uni keyin qilasan. Ana eshikni ko'ryapsan, o'shani ko'tar. Bor. Mayli. Tur, bekor o'tirma. Ho'p. Qoch. Dadasi, bola yig'layapti. Men ovqat qilyapman. Kimdir qarasin. Ey so'ta qizi qaraydi. Ey so'ta qizi. Aka. Tur, bolaga qara. Man nimaga qarayman? Bor, bolaga qara. Sut beraman, nima tushunma. Ey, qo'y bolam, o'shani ko'tarma. Qo'y uni, beling og'riydi, o'g'lim. Qo'y. A, boringlar, sizlarni qo'llaring och qolgan. Boringlar, ovqat yeb olinglar. So'ta qizi, bu yoqqa. Ko'tarma uni. Ammo ovqat yemaymanmi? Keyin yeysan, buni ko'tar olding. Boringlar, sizlar ovqat yeb olinglar. Man ularni o'tirishini qara. Ey, jonga tegdi. Nimaga xo'jayin faqat mani ishlatyapti, sanlarga indamayapti? Ha? Mani nima aybim bor? Ishla.uz degan platforma bor. Nima qilishim kerak? Sizni aybingiz Ishla.uz orqali kelmaganingizda. Yozing Instagramga. Telegramdan ham chiqadi. Ham ish topib berishadi, ham ish beruvchi bilan aloqa ham o'rnatib qo'yishadi. Kunlik ish xohlaysizmi, oylikmi, shu kanalni kuzatsangiz bo'ldi. Hammasini ko'rib turasiz. Kuniga 50 tadan 100 tagacha ish chiqyapti. Maza qilib ishlaysiz, aka. Pulini vaqtida beradimi? Aka, tekshirilgan yaxshi ishlarni tashlab berishadi. Yo'q. Ha, tadbirkorlar uchun ham zo'r kanal bu, aka. Ish kerak bo'lsa, shu kanalga e'lon beradi, bo'ldi. Nomi nima edi bu kanalni? Ishla.uz. Ishla.uz. Ah, молодец. So'ta qo'zi, bu yoqqa. Chaqaloqqa nima berding? E, bari qali. Ishla.uz deding, a?